Assalomu alaykum azizlar, xayrli oqshom. O'zimni haqiqiy Instagram sahifam, ya'ni Real Dilnoza Kubayeva, Real Dilnoza Kubayeva orqali didorlashtirganimdan behad mamnunman azizlar. Bugun xursandchiligimning chek-chegarasi yo'q, chunki 22 noyabr kuni Allohning marhamati bilan yoshimga yana bir yosh qo'shildi. Bu tug'ilgan kunimda shunaqayam ko'p tabriklar, qutlovlar oldimki, menimcha sanog'iga yeta olmayman. Rahmat aziz xalqim, boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Sizlarga yoqadigan ijod namunalarini yetkazishda bor mehnatimni, kuchimni, salohiyatimni safarbar qilaman. Aziz san'atkor ustozlarim, opalarim, akalarim, hamkasblarim, chiroyli, samimiy tabriklaringiz uchun, hurmatingiz aks etgan qutlovlaringiz uchun yana bir bora rahmat. Aziz boshingiz omon bo'lsin. Tuningiz osuda o'tsin azizlar. Real Dilnoza Kubayeva orqali chiroyli xabarlarni bo'lishib turaman azizlar. E'tiboringiz uchun rahmat.